Яхчээд байна. Цэзарвчээд. Кри. Кичрас, мөнгөн мө? Шра? Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Яхшымсыз? Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Шотты ишлейсма? Ха. Шо жойды ишлейбма? Яхшы. Білмаге андам. Ха. Болам, ки күндан бері ыссығы чығатты. Шуңы тамағы ағыры ватты ма? Білмадым. Көр бересма? Майлы. Өтірем болам. Ол исфамилиясыма? Исхаков. Исма? Хондамир. Томоғин сені қафа болды. Енді көп нұсқаймы қима, хо? Сенге хозыр дарлар язы берама, вақты дичасын, хо? Қафлы масма? Томоғы қызарген. Шу ұстыма берген. Хозыр дарлар язы берама, вақты да берас. Хо. Мана. Мам бүрінсіні үч мақыл берасыз, овқаттын сон. Ахырды язгенам месі, томоғы чайылады. Екі күнді кейін алдым екелес көрсет кені. Хоп, Хондамир, опеке рахмат демейсі ама? Рахмат. Майда, түзәліп кет. Кеттік ағымын. Сау бұрын. Havayam sık gitti ya. O canım, canım benim aynı zakulkaları yaraştı kandaklı. Şimdi halik ben yakarım. Bolalar kaçırır, maşina cevattı, bip. Canım beni, canım beni. Kaşları çırali kışım, kışları çırali kışım. De o kadar yapıp koyamış şimdi. Buptum bolam. O polvan boladı, küçük boladı benim bolam. Ben, ben kattacın aziz. Vay maladis, maladis yaşasın. Bucan, o ismi. Aa, bu yüz usadı bula. Katta kız bula. Demeyin kızım, yine bitti yap koyam, yine bitti. Bitti, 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 bitti. Kan. Akıllıgım, yine akıllıgım. Yen, yen, yen. Ham, ham, ham. Kulamazın yap koyam, bizi yaptı mı? Ey canım, mani canım. Açalım, yine açalım. Ye, ana babası yap yap bağlı. Ey şekerim, şekerim. Bitti, yine bitti, bitti. Ah, katta açtık, katta. Ey yaşasın, yaşasın. Ey canım beni canım. Ey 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 ey. Kıvır çağlar ya, çırali. De hoplap çay çay var eli çay çay. Çay çay. Anya hanım. Yaşasın. Ha hanım, ayıp tınçlıyım. Ha? Tınçlı, tınçlı. Şimdi kıvır çağlar izi alıp, ayırdı oyuncaklarınızı bir oynayıp durayım baptım bana. Aşağılık. Kutarın, yığılıp amaçım bu. Hadi. Kan. Hey canım var canım. Ha? Oturayım babası. Hanıma gel, tişleyeyim mi? Oturayım. Vay. Tuğba. Bismillahirrahmanirrahim. Hanıma gel. Vay. Tinçli, tinçli. Şirin keldim işten. Ha, indi kelatdı. Ozgina hayırlap qaldı. Nima gap? Mahallada oturgan edim. Oturgan edim, Sabır kelib qaldı. Qaysi Sabır? Qaysi Sabır bo'lardi anu mahallani Reis dedi, reis dedim, aksakal dedim, o şey var o. O şey kelip,
oldimda sizda bir maslahatli gapim bor edi dedi. Nima gap ekan desam, siz meni yaxshi taniysiz, men sizni yaxshi bilaman. Meni oilamni ham bilasiz, men ham sizni oilangizni bilaman. Ammo maqsadga o't dedim. Desam, jiyanim bor dedi. Nima haligi xotini o'lgan ekanmi, ajrashgan ekanmi, bir balolar gapirdi. Shunga shu navarangizni qo'lini so'rab oldingizga kelgandim dedi. Shunga siz o'zingiz nima dedingiz, a? Men nima dedim, men? Men hech nima demadim. Sen sekin Shirin bilan gaplashib ko'rchi. Nimadirkin? Yaxshi oila. Qo'ying. O'tgan safar ham yaxshi joy ekan, yaxshi joy ekan dedingiz. Mana do'qlaringiz bilan uzatib yubordingiz. Nima bo'ldi endi oxiri, a? Mana, a? Nima bo'ldi? Men qattan bilaman, men o'shaqa bo'lishini oldindan bilmaymi qiziqsaning? Har safar peshonamga taqilib turasan, taqilib turasan. Men ham yomon bo'lsin demaymi o'shani? Bo'lmasa aralashmang. Shuning uchun aralashmadim, shuning uchun senga maslahat so'layapman. O'zini hayotini o'zi hal qilsin. Ko'yiniga ham qarashimiz kerak-ku endi axir, a? Bilmadim, bilmadim. Sen gaplashib ko'raver-chi. Assalomu alaykum. Voy, nima gap? Tabriklayman. Voy, xudoyimga shukr. Voy, tabriklayman. Bola, tabriklayman. Sizlar. Voy, o'zim o'rgilay. Voy, o'zim o'rgilay, o'rgilay bolam, o'rgilayman. Voy, niyatlarimizga yetmizdi. Voy, ilohim, ilohim. Endi yoningizda kimsan? Shirin Ismatova bolalar shifokori turibdi. Bu yana grantga kiribman. Grantga kirgan mukofotini qaragin, ilohim, martabalaring ulug' bo'lsin, o'qishlaring besh bo'lsin, ilohim, olima bo'lgin, doktor bo'lgin, xudoya, hammasini ilohim, martabalaring ulug' bo'lib ko'rgin, bolam, Alloh akbar. Ey bolam, qani endi shu xursand bo'lgan kuningni onang rahmatli ko'rgan deydi bolam. Baribir boshqacha bo'lardi-da. Bujon, nega yig'laysiz? Siz bor, bobom borlar. Unaqa demang. Hammasi sizning duoyingiz orqali bo'ldi, buvijon. A, bobom qanilar? Bobang ham shu yerda hozir. Ulardan ham suyunchi olaman. Keyin tog'angga ham qo'ng'iroq qilayin, bar suyunchini kattasini bersin, bo'ldimi? Kiyimlaringni almashtirib chiqaymiz, bo'lmasa. Bo'ladimi? Siz bilan birgalikda osh qilib nishonlaymiz. Ay, osh tamlaymiz bo'ladi. Bo'laqa, bo'laqa. Bo'laqa bolam, bo'laqa. Onang ko'rgisin. Onang o'rgitsin. Qizim, ruhlaring shod bo'lsin. Mana qizing kelajakda doktor bo'ladigan bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat tabrigingiz uchun. Men sizga ishonardim. Siz aqlli qizsiz. Mana endi bo'lajak farzandlarimiz hech qachon kasal bo'lishmaydi. O, qayerdan bilasiz? Onasi pediatr bo'lgandan keyin kasal bo'lmaydi. Mayli, Farhod aka, yaxshi dam oling. Aytgancha, ertaga ko'risha olamiz-a? Bilmadim, bir narsa ayta olmayman. Repetitorga boraman dedingiz, imtihon dedingiz. Endi nimani bahona qilasiz, yaxshi qiz? Hamma narsani o'z vaqti bor. Vaqtini kutasiz. Mayli, yaxshi dam oling. Mayli, Shirin. Siz ham yaxshi dam oling. Xo'p. Ismat aka. Ismat aka. Uydamisiz? Ke. Ya, assalomu alaykum. Ke. Bormi, bormi? Salomat. Nima harakat? Yaxshimisan?
Tuzumsiz? Ha, rahmat. O'zin yaxshimisan? Dadang yaxshimi-la? Dadam sizga ko'pdan ko'p salom aytvordilar. Oh, salomat bo'lsinlar. Ismat aka, yoningizga bir xayrli ish bilan kelgan edim. Yaxshi-ku. Qani, nima gap, eshitaylik? Bizni bilasiz. Oilamda ikkita qiz bor. Undan keyin tilab olgan o'g'lim bor edi, yolg'izgina. Xo'sh. Qizlarni uzatdim. Endi navbat o'g'ilga. Yaxshi-ku. Shuning uchun shu o'g'lim Sardorga sizni nabirangizni Shirinni so'rab kelgan edim. Ha, bizni oilani bilasiz. Dadamni ham taniysiz. Men ham har qanaqa oilaga boravermayman. Meni ham sharoitim tushunasiz. To'g'ri. Endi sizning hurmatingiz bor, sizni oldingizdan o'tib deb keldim endi. Yaxshi qilibsan. Sizlarni oilani yaxshi bilaman. Mana otang ajoyib odamlar, o'zing ham yaxshi insonsan. Sizlarni oilangizni hamma havas qiladi. Endi qara. Bu meni qizim emas. Nevaram. Uni ustiga yosh. Endi o'qishga kirdi. Aka, o'qishni davom ettiraveradi. Hech kim e'tiroz bildirmaydi. Mana meni o'g'lim ham mana bu yil o'qishni tamomladi. Endi ishi payida yuribdi. Shirin. Boshdanoq tirishqoq qizligingizni bilgandim. Chunki o'quv kursiga doimo tayyorlanib kelasiz. Kitoblaringiz hamma-hammasi o'zingiz bilan keladi. To'g'ri, lekin siz ham mana qolishmisiz? Yo'q, jamchalik emasdir. Lekin ko'zlaringiz juda ham chiroyli. Boshda ko'rganimda bu ko'zlaringiz tagiga qalb bo'lgan. Voy! Qoyil, gapga ustasiz. Har bitta gapga gap topasiz. Hozir ham yonib turibdi. Oldingidan kuchliroq. Nega? Sevgida. Qoyil, har bitta gapga gap topib berasiz. Lekin Farhod shirin yetishmaydi, bilasiz? To'g'ri. Navoiy yozganlaridek Farhod shiringa yetolmaydi, afsus. Lekin hayotda buni aksi bo'ladi. Farhod albatta, o'sha shiringa albatta yetadi. Bu yil 4-chi kurs tamomlayman. Kimga uylanishim kerak? Uylanishingiz? Kimga uylanar ekansiz? Shiringa-da. Shiringa? Uyingizga sovchi yubormoqchiman. Nima deysiz? Sovchi? Ha. Menga tegasizmi? Kim aytdi sizga tegadi deb? Ha? Hali tegmaysizmi? O'ylab ko'ring. Men oddiy inson bo'lganim bilan meni ham yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan qizni talaygina. Rostdan. Shuning uchun qo'yin. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Mayli. Havo ham juda ham yaxshi bo'ldi-da. Ha, ancha salqin bo'lib qolgan. Yuring, biror-bir joyga borib, misqay moy yeymiz. Olib berasiz. Siz olib berasiz. Meni mehmon qiling-chi bo'lmasa. Hazillashdim, yuring. Mayli. Bo'lsin. Shirin endigina 19-ga kirdi. O'qishga kirdi. 1-2 yil o'qisin. Turmushga chiqish qochmas axir. Onasi juda yaxshi joy. Yaxshi oila. Uning ustiga Olimjonning dadasi Salim aka meni ustozim. Olimjonning o'zi ham o'g'limiz Ibrat chet elga chiqmoqchi bo'lganda uni hujjatlariga yonida yugurib yurib qancha yordam qildi. Ashla esingdan chiqib ketdimi? Hey. Salim akaning o'zlari menga qo'ng'iroq qilib, "Jon uka, bir o'ylab ko'ring" dedilar. Men xo'p dedim. Voy. O'ylab ko'raman dedim. O'qishi bir gap bo'lar, tushungan oilaga o'zlari o'qitib oladi. Voy. Shuna deysiz u. O'qishini o'zi qiyin bo'lsa, ular ruxsat berisharmidi o'qishiga? Ruxsat beradi. Tushungan oila o'qitadi. O'qiydi nevarang. Xavotir olmagansan shundan. Mani etdi deysan. Yaxshi oila, xo'p degin, uchrashuvga bir chiqsin. Balkim yoqib qolar bir-biriga.
Ha bo'ldi keyin to'y. Hey. Sen ham to'g'ri tushun. Mana yoshimiz bir joyga borib qoldi. Ertaga nima gap, nima so'z? Ha shu hech kim shu hozir biz jon kuydirmasak ertaga bizdan keyin sarson bo'lib qolmasin deyapman. Onasi. Ko'zimiz tirikligida shu ishlarni bajarib ketaylik. Xo'pdi. Mayli, o'ylab ko'ramiz. Axir bu hayotga chuqurroq o'ylashimiz kerak. Yaxshi bo'ladi hammasi. Chirinni ko'ndir. Keling. O'tir. Ko'p bu yoqqa kelib turaman. Sizga ham yoqadi, ishonaman. Afsan. Assalomu alaykum. Mana. Va alaykum assalom. Ber. Ana qarang. Soatlar xilma-xil ekan. Yaponski bilan Sezirga buyurtma bersa nima deysiz? O'radimi? Farqi yo'q. Yaxshi. Keyin ovqatga mana go'shtli soy bor ekan. Yeyurasizmi? Juda ham mazali. Men bu yerga ko'p kelaman. Mana bu go'shtli soyingizni ham ikkita berasiz porsiya. Undan keyin Sezir bilan Yaponski. Eshitasanmi? Yozib oldingmi? Yo'q, boshqatdan qaytarib yuboray. Do'dirmiz, ha? Xayoling yig'ishtirib, birinchi kun ishlayapsanmi? Qaytarib yuboring. Tushunmadim. Va boshqa assistent yo'qmi? Bor, boshqasini chaqir. Xo'p. Asab ketyapti. Qo'ying, e'tibor bermang. Yaqin dollarlar asab ketib turadi baribir. Xullas, to'yimizdan keyin bir ikkita rejalarim bor edi. Sayohatga chiqsak bo'ladi, chet elga. Asal oyini ham o'sha yerda o'tkazsak bo'ladi. Nima deysiz? Mayli. Siz nima desangiz shu bo'ladi. Endi xohlagan chet elingizni tanlasangiz bo'ladi, farqi yo'q. Alo. Kishiran. Boyga ketkimiydi. Bo'lajak kuyov. Tushunmadim. Bo'lajak kuyov. Qanaqasiga axir? Men ham bobomni talabi bilan uchrashuvga chiqdim. Ataydanmas. Kishiran. Mana eshiting. Qalam kecha emas. Men sizni boshqasiga berib qo'ymayman. Ertaga yo'q, sovchi yuboraman o'zim. Alo, Shirin. Kim bilan gaplashayotding bola? Hech kim bo'jon. Mendan yashiraman deb o'ylamagin bola. Men hammasini yaxshi bilaman. Sardor senga ma'qul bo'lmagani aniq. To'g'rimi? Ha, yoqmadi. Qo'pol, urushqoq. Yerdaygan yigit ekan. Balki senga shunaqa tuyulgandir bola. O'sha hech kimmi qo'ng'iroq qilayotgan? Voy, bu joni, sizdan hech narsa yashirib bo'lmaydi-ya. Endi men qirolicha buvi bo'lsam bola. Mendan nima yashirasan? Xullas
فرخود که سوچی بر مخچ. چه دیگه بود داده؟ ایو بارسن سوچ سنا. بو جان، خازر تو مشکل چکش نیستم یوق. کیان کلا ورسه سزاید که اونش سردار اومما یوق مات. بو مسئله ده کی را گپلشم سوپ مبالا. دبین آخر بو مسئله قسم. خب. یخش. Havayel mi buldu? Ne deyişti, razı buluştu mu? Yok bana. Neyi? Sebepini mi? Babası yok, razı bugende. Lekin babası kalmadı. Ne mi? Belki... Kembağalıyımızdır bana. Kembağal. Kembağal. Ona? Bu hayatta... Kembağal bu tuğulgenim... یکی یه شوت کنم هیپ ما، من گیتی، ات مادیس ما. سعیش نخویلایسم بولم، سعیش نخویلایس، همه سینت ویلامیت بولم. ات مادیس ما، از گنا وقت بیرون، اوز کوچو بنا، اوکش کرده، تو اتنش کرستی بیترده، یاکن دی، برابر اشی باشند اشیده، خاطر آمیله، بولم اوزن اوزی اپلیده، خزی کوچه ده قلر میده. ایتم بولم. قط کن نان یسیم، خزی نی گوشی درده، خاطر آمیگه آچ قلر میده، چون تر مادیس ما یه. ایتم بولم. اوزن چون تر چکی ما یه. یه با بولم. بود هم دیگه توی کلی بیلگیل بولش بوده، بومیدند بولم. من یه کاره، گوش کس کرد که تو دم، که کوش کوزینده، او با ماست باش کس چکار بولم. من یه کاره جام بولم خوب، خوب. آنها کی؟ ولی لرین دایل دایس. سعی کنن. خوب، اوز یه تاده، حیات یغلت کنه یه تاده، حیات کینه کنه یه تاده. فقط سعی کنن بول. خوب. من سخلیم. خواست یخش کنم. اوزیز خواله گنده چیم باسه؟ مهلا. بولده بولده. بولده خدا خالصه. یور که تالی شدتم. یور یور. یور که تالی بولم. بایلی. بولده که آلدم گتش که تالیک. بایلی. باسه. بلکه شرن کلی گه قرار مست اه؟ من گه قرار. هیو. بی یک کشیدن بر بیگانه ایوال کرپ کساده سوزو اقسیزم نم من اولم اخت پایمان کویش که اندسه نه کدوم دیگه نمیده ده بر بر نه تانی ده ده نم پارق بار اون سیو اول اپیسنتی اکن اپیسنت بوسه نم بود تا اوزن دیپلم بار برید هشرا اش تابال مبت اتابال شو اش خدا خالصه هی من وعده بیر پویم من سلامت گه عالم جونگ من وعده بردم شون که ایل بقانم خورمت بوسه آلم جان اولی که خوب دیده یاد سه من ناراضم هم برگن توزم گه اشتینگه گپم من توی البته بولده آمین الله اکبر توی بولده وای بوله تمام ای باس وای شوره می نامون چه قیصر بو مسایا بیت گپی گپردم شونه بچارش گره بکش وای بوله ما وب قالی مس؟ خواست کی نقلت؟ مخواسته؟ اشوشلام زیو؟ آب بگن اوجی میخوام کلار کن. آیا چون ایت دل؟ شنگی از کی نتایرگالی کرب کی تهیه کندم؟ خوب کی یعنی نه یه خویسیم بله دیو؟ اوزیم اخش که بار مخشیدی؟ نه آرسته معنی همیشیم بار. بله قاش اشوشلام زی؟ مایل. خازر کلام. آیه وای اولماسم وای توی چاقم شیر دامدیس کل دیزم ها توی چاقم اوزم نه ارگیلی آی جان سساغنف کت که اغلا نه تیشلیم آیه خیر دیرو دین یارم کچاسی گچم نگه کچ کل دین اغان لرم بلا یرو دم می وقت مخلصه آیه یوش بله ماست من ها کف کتاب قلدیزم دوره
uylangansiz, yaqinda farzandli ham bo'lasiz. Lekin bu degani yarim kechasigacha ko'chada tentirab yurish degani emas-ku. Otangni fe'lini bilasan. Kecha seni rosa so'radi. O'g'lim qani deb. Seni yo'qligingni bildirmadim. Shu yerda uyda o'g'lingiz deb. Hammasini yashirdim. Dam olyapti dedim. Nima qilishim kerak? Qachongacha? Qachongacha bu davom etadi, a? O'g'ilginam. Sen ham bir ishni boshini tutganda. Nega ko'zlaring qizarib yuribdi? Uxlamagan dursan. Sardor aka, voy, oyjon, shu yerdami dedingiz? Ha, kelin posha tinchlikmi? Ha, tinchlik. Sizni izlab yurgandim. Voy, nima qilasmi meni izlab? Men shu yerdaman. Haligi o'qishga borib kelsam degandim. A? Qanaqa o'qish? Ha, ya, esimdan chiqibdi, kelinimiz axir o'qiydilar. Kimdan so'radingiz o'qishga borishni? Kim sizga ruxsat berdi? Haligi kecha dadajonim ruxsat bergandilar. Dadajoningiz ruxsat berdilarmi? Mendanchi? Mendan ruxsat so'radingizmi? Haligi oyijon, endi so'ramoqchi edim sizdan. Ana shunaqa. Hamma o'z boshimcha bo'lib ketgan bu uyda. Kimdir yarim kechasi keladi, kimdir o'qishga ketaman deydi, dabdurustdan. Axir bugun bilasiz-ku mehmon kelishini. Men o'rtoqlarimni chaqirganman. Sizga o'shanda aytgan edim, esingizdan chiqibdi-da? Darsdan kelgandan keyin hamma ishga ulguraman. Ulgurasiz? Yo'q, ulgurmaysiz. Somsaga xamir qilishingiz kerak. Oshni tagini qilib qo'yishingiz kerak. Yana juda-juda ko'p kerakli narsalarni qilish kerak. Hali mana dasturxon bezatilmagan. Ulguramanmish. Oyi, ulgurar. Kelgandan keyin qilib qo'yadi. Nima endi? Toychog'im. Erka toyim, sen aralashma. Bor ishingga. Tur dedim. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Hech qanaqa o'qish yo'q. Oyijon, o'zi shundoq ham ko'p dars qoldirdim. Bu tibbiyot bo'lsa, yo'q demang. Kelin posha. Menga shifokorni keragi yo'q. Siz meni o'qishimda o'qiysiz bundan buyon. Gapim tushunarlimi? Gapim tushunarlimi? Unday bo'lsa, marhamat. Qani, ishlaringizni qiling. O'qish bunchalik qiyinligini bilmagandim. Domla aytganidek rostdan ham akademikda tura olsam ekan. Oyijonim ham tushunishni xohlamayaptilar. Axir bu tibbiyot oliygohi bo'lsa, darslarga bir borib, bir bormasam, mendan qanaqa shifokor chiqadi?
شور کرد. کی تو دیگه پایت من بود؟ بیمار لرم تو گیاده میرم چه؟ سیز بو مسی بارا بریم ما از گینه یازو چیزو لرم خلیب کین کتما مایل خب مایل یخش قولی خواب یخش باریم اصل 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 اگه وای اصلم قلیسم و علیکم سلام جانم چرچمدیم؟ قره سنگه نمالا را بکیلدم و شرلیکل را بکیلدم بو جانی خلیل بو جانی او دنه بو جانی چرچت قویمدیم؟ ای بولمه اسلام علیکم بو جان یخشمسیز؟ یو چرچت اونو مقلده من ساقل بوینا بیربتم اوزین یخش کلدیم؟ اشلارین یخشم؟ رحمت وای وای هنمالانه کتر باورا بو بیربستن ای بولم؟ این ده ایگاب که گندم رحمت بولا رحمت بابام قانلا بابا این محله گه چکب که توده محله گزار گه چکم مثلا که بلا سارو ایده تیگ اترا بیده خا مایل بو مثلا کیم نرم علماشتر چکن گین چکم خوزر بولا حالی گه برگه پیسم حپا بو میسم قسم یوک بو جا نما گه انا محله مز رئیس بارو صابره که شلانه جیلر باره که شو آدم سینه جیانه که سوراب داده بولم بو جان بلسیز که من یه بناقه یه موزلر یاخ میده کوی سیشه شناقه یه بلنه بولا جان مینم اولا با بینگه برگنده جهلم چکان دی بولده لیکن اولردن که این اولاب قرسم حق گپ بگه برگنه کن هر یاستم بولم ترمش کرشین گرک آخر برنچ اورنده آیله تورد ده بولم من بلن بابا اینیم باقلا برگن جایی یک گوزم از تری دیگه ده سین بختی بولشید استیم بس بو گپ نسیز ایتمادیز من ایشتمادم مایل خواست چکم بولم بیچم آغزی کیگن قطق نیم فلا بیچگن اکن الهیم بزی تری لگمز ده شو بالا گنم بختی بوسه یخش شنو بختنه کورسه گید با واسه بلا بو جان حپ بری وی جانم میانه جانم حپ هم اسم هم بالا که حت دقیز بالیم خوب بالا ممکن مه؟ السلام علیکم. و علیکم السلام. من. السلام علیکم. و علیکم السلام. بذار کیل دیگه. تشریف قوی است؟ یخش ده. کی کنن کی کیلی لی دیگه اندی؟ شون یاب کی گندم؟ یخش. کی؟ آنچه یخشه تماغی چای دیم؟ تماغنه چای دینام؟ تماغنه تماغنه ما؟ خد چای دیک دارولار نیم وقتی ده بیرد دروم ما آنچه یخشه ازگرش بار من یازو برگن دارولار دیان اچکم بیرسیز خب بولم آبگه رحمت دمیسم ما رحمت دزالب گید خالی گی آیسی گیدین نظارت قلب درسن آیسی گم خب ایدمم شون بولن بولدم من کمیم هم باشقه یاق شرط ایماز آنق ما آنق بولم کتیک رحمت رحمت سیزی یخش باریده خب
Ormay. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xondamir yaxshimi? Yaxshi. Okay. Ruxsat bersiz, bunaqa savdo ko'chada yurmay, tashab qo'yaman sizni. Ay, yo, shart emas, o'zim yetib olaman. Bunaqa demang. Xo'p deng. Bir marta bo'lsa ham. Va'da beraman, yo'lda ortiqcha gapirmayman. Mayli, keling, keling. Rahmat. Siz uchun ataylab konservlarni yoqib qo'ydim. Shirin? Ha. Qayerga qaydi? Oqtepaga. Bu yerga kelganmi? Ha. Xabar olyapsizmi? Yo'q, o'sha yerda yashayman. Nega? Hayotingiz o'xshamadimi? Afsuski yo'q. Erim olgach, uyga qaytishga majbur bo'ldim. Ta'zimni qabul qiling. Rahmat. Mayli. Qilmay. Nima yan deymiz? Hayot ekan. Rahmat. Shunday qilib podshoh malika va shahzodani to'yiga rozi bo'libdi. Aja. Malikam. Bo'lasan qizim, chiroyli malika bo'lasan. Endi uxla, xo'p? Alla, bolam. Voy. Uxla, qo'ygin. Uxlab qoldimmi? Ha, endi uxlamoqchi. Voy, asalim, asalim. Biram qaqajo bo'lgan, biram shakar bo'lgan. Odamni hech zeriktirmaydi-da. O'zingiz uxlamadingizmi, bobojon? Bo'laman. Ko'zimga uyqu kelarmidi, bola. Endi men elchiman, bola. Aytishadi-ku, elchiga o'lim yo'q deb. Bilaman. Bobomning elchisisiz. Voy, bolam. Boringizga shukr, elchi xonim. Rahmat, bola. Nima gapingiz bor edi? Mana shu gapimda, bola, mahallani raisi Sobirjon hech bobeni o'z holiga qo'ymayotganmish, bola. Jiyanimga berasiz, nabiringizga berasiz deb turib olganmish. O'shanga bolam yigit ertaga ishxonangga borsa bo'ladimi? Bir o'zing uchrashib ko'rgin. Voy, bu sizga aytdim-ku. Shirinni o'zi bir uchrashib yo'q deb borsin. Shunda men ham qutulardim, deyapti-da bolam. Bu jon, axir aytdim-ku sizga. O'zing javobini berib yuborasan, bo'ptimi qiz? Endi menga qolsa o'yla qurganing yaxshi edi, bolam. O'ylab ko'rgin, yaxshi bola bo'lsa. Mayli, xo'p. Siz uchun o'ylab ko'raman. Bo'pti, bolam. Bo'lmasa yaxshi dam olinglar, bo'pti. Mayli, xo'p. Siz ham yaxshi dam oling, bo'ycha. Bo'pti, bolam. Mayli. Salom. Voy. Assalomu alaykum. Keling. Mabodo meni kutmayapsizmi? Keling. Xondamir yaxshimi? Yaxshi. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sog'lig'immi? Sizni ko'rgandan beri ancha yaxshi. Men faqat bolalarni ko'raman. Bilaman. Men ko'rikkanmas. Uchrashuvga keldim. Uchrashuv? Sobir oqsoqolning jiyani sizmisiz? Tog'am topgan ayol. Sizligingizni kecha bildim. Taqdir qaray. Hammasini eshitdim.
hayotingizni. A, unda sizni ayolingizga nima bo'lgan? Ayolim ikkinchisiga homilador bo'lganda tug'ruqxonada dunyoga keltirayotganda bolamni o'zi ham bolam bilan nobud bo'ldi. Alloh rahmatiga olsin. Rahmat. Sizga nima degandim? Tarixda Farhod shiringa yetishmagandi. Lekin hayotda baribir shirinimga yetaman degandim. Sizdan? Xo'sh, ish vaqtingiz tugadimi? Yuring. O'zlardan bo'lsa endi.